Qanchadan bular? Qarang. Bular 75 000, aka. 75 000 so'mdan ekan, do'stlar. Necha yoshga tushadi? Uchinchi, to'rtinchi, beshinchi klassga. Uchinchi, to'rtinchi, beshinchi sinflarga tushadi, do'stlar. Ha, ichlarigacha ko'rsatib o'tiraman. Ha, bir xil narx ikkalasi ham. Ana. Замок li ham, замок siz ham. Material boshqacha ekan, a? O'ta. Velvetda. Angorka velvet ekan, do'stlar. Bular kichikroqmi? Qora aka? Ha, bular hozir Qancha? 4 yosh, 6 yoshligi 50 000. 50 000 so'm kashmir, 4-6 yosh ekan, do'stlar. Nomer qo'yamiz, aka. Mayli, mayli. Nechilik? 95 95lik 122 122 69 69 90. 94. Shu nomerlarga aloqaga chiqaveramiz o'sha tepa pastlarga. Bu ham sizdanimi? Qancha bu? 65 000. 65 000 so'm, necha yosh? Ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi. Ikkinchi sinfdan to'rtinchi sinfgacha ekan, do'stlar. Ana shu nomerlarga aloqaga chiqaveramiz. Qora aka, bu qancha edi? Bunimiz 85 000 so'm. 85 000 so'm pachkaga, 56 gacha razmer, 52 dan 56 gacha razmerlarimiz. Bular mana расцветка lari ham, do'stlar. Bularimiz qancha? 25 000dan 62 gacha. Puntalari 25 000 so'mdan 56 gacha. Yo'q, 62. 62 gacha razmerlarimiz, расцветка lari bular. Velvetimiz qancha? Velvetlarimiz 45 000. 45 000 so'mdan velvet nachos, do'stlar. 62 gacha razmerlar ekan. Kashmirimizchi? Kashmirlar 38 000. 38 000 so'mdan, u ham 62 gacha. U ham 62 gacha. U ham Velikan razmerlari. Habamizchi? Haba yumshoqlari 21 000dan. 21 000 so'mdan haba yumshoqlar, do'stlar. Bu nima? Bu Xitoy. Xitoy ishi ekan. Bularimiz Qancha? Bularimiz 22 000 so'mdan pachkaga. 22 000 so'mdan pachka, necha yoshga tushadi bu? Mexlarni ham ko'rsatib qo'yasiz. Bu qancha? Xo'p, 7 ta razmer bo'ladi. M razmeridan 5 XL gacha. 5 XL gacha M dan, do'stlar, 5 ta bo'ladi pachkada. Yo'q, 7 ta. 7 talik bo'lar ekan. Qancha dedingiz? Bular 22 000 qilib beradi. Bunisi ham 22 ming? Hammasini 22 000 qilib beradi. Hammasi 22 000 so'm. Mana ichlarigacha ko'raverasizlar. Aksiyada ekan, Xitoy ishi. Bu eng kichkina razmermi? Eng kichkinasi mana shu. Bu sinflarga ekan, asosiy Bu batta. sinfdan boshlanadi. Eng kattasi shunaqa bir o'zimizni mana nimamizda. Funtani 50 ga tushadimi? Funtani 60 razmerigacha tushadi. 60. Manga tushaverar ekan eng kattasi. Nomeri necha edi, aka? 91lik 91lik 655 655 55 44. 55 44. Shu nomerlarga aloqaga chiqamiz. Faqat pachka olmoqchi bo'lsalaring, do'stlar, keyin Boboshbekda ham akamizni joyi bor. O'sha ko'ylaklar qatorida bu mahsulotlar hammasini sotadi, do'stlar. Bozoringiz bersin. Ha. 25 tamida, qora aka, bularimiz? 25 000 so'mdan, a? 56 gacha razmer, 52 dan. Kapshonkalichi? Bular ham 25 000 so'mdan ekan, do'stlar. Kashmirlar qancha? Kashmirlar 60 ming. 60 000 so'mdan velikan razmer. Velvetimizchi? Bu ham shunaqa 60 ming. 60 000 so'mdan. Bu расцветка lari. Mana shu расцветка. Uni endi qancha? Kashmir. Kashmirni futbolkasi 45 ming. 45 000 so'mdan kashmirni futbolkasi, 56 gachami yo'q? 56. 56 gacha razmerlar. Nomer qo'yamiz, aka. Nechilik? 99 99lik 791 791 47 04. 47 04, do'stlar. Hozirgilardan bu ham razmerlar ekan. Mana katta razmerlarni ham ko'raverasizlar, do'stlar. 25 000 so'mlik mahsulotlar, Xitoy nachoslar, do'stlar. Ana shu nomerlarga telefon qilaverasizlar, pachka olmoqchi bo'lsalaring. Keyin 8 dan 5 gacha telefon qilinglar. Donaga yo'q, do'stlar. Kelsalaring bo'lishi mumkin, lekin chiqarib berisholmaydi, qoplamaydi, do'stlar. 40 000 so'm, 40 mingdan edi, aka. Nechagacha edi razmer? 62 gacha. 62 gacha razmer. Pachkada 3 ta? Pachka. 7 xil расцветка si bor ekan. 40 000 so'mdan kashmir, do'stlar. Bu tepadagilarimiz qancha? Velikan razmer 65 ming. 65 000 so'mdan velikan razmer. Обычный sichi? Обычный si 60 ming. 60 000 so'mdan обычный. Bular расцветка simi endi? To'rt xil. To'rt xil расцветка lari bor. Bu qizlar qancha? Подростковый bular, ha. Qancha подростковый qizlar? Bu tepa pastlarimiz, aka, 75 ming. 75 000 so'mdan tepa pastlarimiz. Tepani o'zlari bor, bolalarga ular 48 ming. 48 000 so'mdan tepani o'zi. Bu tepa past ekan, a? Bu ham o'sha 75 mingmi? Ha, 75. 75 000 so'm qizlarki, bolalarki qilib, расцветка qilib olinaverar ekan, do'stlar. Nomer qo'yamizmi, aka? Biznikidan oldingizmi? Hozir o'tamiz. Yo'g'ringizga man baqa o'tgandim. 99lik 044 79 07 do'stlar, ana shu nomerlarga aloqaga chiqaveramiz. Narigisida doimgidek 35 ming so'mdan bularimiz do'stlar, 58 gachamidi? 60 gacha razmerlar pachkada 4 ta bo'ladi 35 ming so'mdan. Bularimiz qancha edi? 28. 28 ming so'mdan bulari. Bu ham 62 gacha. 60 gacha. 60 gacha, 60 gacha razmerlari pastgada 4 tadan bo'ladi do'stlar. Bu kashmirlarimiz qancha? 38 ming. 38 ming. Bular 70 ming. 60 ming so'mdan bularimiz. Bular 70 ming so'm. Bulari 60 ming so'mdan. Mana ichlari ham do'stlar 70 ming so'mdan 60 gacha bular ham. 60 gacha. Bunimiz qancha edi? 25 ming so'mdan 60 gacha razmerlarimiz. Bularimiz aka? 60 ming so'mdan bularimiz do'stlar. Bu nima? Material. Bambuk, bambuk. Bambuk materialidan ekan do'stlar. Bularimiz qancha dedingiz? O'sha 70 minglikdan? 70 ming so'mdan. Nomeringiz necha aka? Nomer qo'yamiz doimgidek. Bemalol o'sha kommentariya kirsalar Telegram silkasini qo'yganman. Lakasi orqali kelaverasiz. O'zi kelaveradi. Ha, bo'ldi. O'zimizdan yig'ib beramiz do'stlar. Telegram gruppasini kommentariya qo'yganmiz. Ha, o'sha orqali gruppamizga o'tinglar, silkasi orqali. Keyin batda lakassasi ham joylashgan do'stlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlarimiz bor. Layk bosib obuna bo'lish esdan chiqmasin do'stlar. Assalomu alaykum bizni kuzatuvchilar. Biz Qo'qon shahri Stenka bozoridamiz. Bu bozor yakshanba, payshanba kunlari ertalabdan kechgacha savdo bo'lyapti do'stlar. Bularimiz qancha? Funtami? Ha, 28 ming. 28 ming. Velikanmi yo? 58 gacha. 58 gacha razmerlari, nachosliklari. Bularimiz qancha? 28 ming. 28 ming so'mdan. Vilvetchi 48 ming. 48 ming so'm nachosli. 56 gacha hammasi. Ha, bular 56 gacha, 62 gachalik palasasizlari. 62 gacha ham razmerlari bor ekan. Bular ham o'shalar qancha bu? 28 ming so'mdan do'stlar. Bularimizchi? 25 ming. 25 ming 48 50 mi? 48 52 gacha 25 ming, ha? 25 ming so'mdan. Nomer qo'yamizmi? Nechilik? 99lik 869 05 82. Shu nomerga telefon qilaveramiz batafsil ma'lumot olish uchun do'stlar. 12 viloyatga dastlabki xizmatlarimiz bor. Bularimiz qancha? Bu belyularimiz tuya dedim bunaki. Qaysi? Bular akajon 60 ming. 60 ming so'mdan pachkaga. Pachkaga aytaverasiz. Bu kichkinalarchi? Lab aka, Bularichi? tepadagilar akajon boshida birinchisiga 30 ming. 30 ming birinchilari. 36 ming. 36 ming. Uchinchisiga 36 ming, bir xil rasvedka. 36 ming so'mdan, ha? Ichoq qo'y borda. Ha, To'rtinchida turibdi aka. Ichoq. O'zi ko'rinib turibdi, ha. mana. Ha shu. 36 ming. Yo'q, 22 ming. 22 ming so'mdan podraska qo'y buni. Yo'q. Tushunadi siz. Kattami? Ha, katta razmerlar ekan. 33 ming. Munisi 33 ming mana ichi. Bambuk angorka. Bambuk angorka do'stlar. Bularimiz qancha tiriklarimiz? Xabam bu? Yo'q, ish qilaman aka. Unaqa narsani YouTube'ga. YouTube'ga qo'yamiz. Yoki men chiqmay. Siz chiqmaysiz. Hop. Telefon qilishaverasiz shunda. Ay, chiqarib yuboring deydi. Chiqarib yuboraverasiz. 35 ming aka. 35 ming so'mdan. Bularimiz velikanmi? Ha. HB velikanlarimiz do'stlar. Narigimiz qancha? Bu aka rafli material 45 ming. 45 ming so'mdan nachosli, a? Nachosli. Degan rasmi. Tepadagimi? Tepadagilarchi? Yo'q aka, ular Yupqa. Keyinchalik o'zi bir oydan keyin boshlanadi. Velvetlarimiz qancha ular? Ularimiz 45 ming so'mdan. 45 ming so'mdan nechigacha razmer? 56 gacha. 56 gacha razmerlarimiz. Esa bu oxiridagilar qancha? Oxiridagilar aka, hop, kashmir aka 40 ming so'm. 40 ming so'mdan kashmir bag'idilarichi? Plashovka 25 ming. 25 ming so'mdan nachosli plyashopkalarimiz, nikelarimizchi bular? Bu Nike'lar ham 27 ming aka. 27 ming so'mdan. Materialli. Funtalari xilidan bor ekan, velikengacha bor, a? Velikengacha. Podraska bo'yidan bemalol. Nomerlarni qo'yib ketamiz do'stlar. Faqat pachkaga olmoqchi bo'lsalaring telefon qilasizlar, donaga telefon qilmanglar do'stlar. Nomer necha aka? 99 99 007 007 86 86. 86 86 do'stlar. Lakasa kerak bo'lsa kommentariya, Telegram silkasini qo'yaman. O'sha gruppamizdan lakasa joylab qo'yganman. O'sha orqali.